Assalomu alaykum. Men plastik jarroh Qodirov Abdulaziz Abzoyevich bo'laman. Bugungi gapiradigan mavzuimiz blefaroplastika, ya'ni ko'z qovoqlarini o'zgartirish korreksiyasi hisoblanadi. Blefaroplastika hozirgi kunda eng ko'p qilinadigan operatsiya turi hisoblanadi. Bu nafaqat O'zbekistonda, barcha O'rta Osiyo davlatlari uchun eng ko'p qo'llanilgan operatsiya hisoblanadi. Chunki bizning odamlarimiz ko'pchiligi faqat O'zbekiston emas, O'rta Osiyoda ham ko'pchilik mangaloid tipiga moslik uchun qovoqdor bo'ladi, shuning uchun eng ko'p qilinadigan operatsiya turi hisoblanadi. Mangaloid degani endi odamlar tipi bu mangaloid, afrikoid, yevropoid. O'zbekistonda yevropoid ham mangaloid ham uchraydi. Mangaloid ko'proq uchraydi. Shu sababli qovoqdor bo'lib hisoblanadi. Qovoq o'zi aslida yosh o'tgan sari ko'zni hayotingiz davomida zo'riqish, stress, kompyuter, telefon, ko'p kitob o'qishlaringiz hammasi ko'zni qovoqlarining grija paydo bo'lishi bilan grija paydo bo'lishiga olib keladi. Grija nima sababdan paydo bo'ladi? O'zi grija nima degan savolga javob beramiz. Grija degani u faqat bel umurtqalarida yoki qorinlarda qorin devorining yorilish hisobida cheklanib chiqib qolish emas. Grijaning o'zi asosiy sababi o'zi qaysidir organ yoki qaysidir organizmni o'rab turgan qobig'idan chiqib ketish hisoblanadi. Xuddi mana belda umurtqalarda grija ham umurtqalararo diskni o'zining qaltachasidan chiqib ketishgan hisoblanadi. O'zini joyidan chiqib ketganlik hisobida grija paydo bo'ladi. Qovoqlarda ham xuddi shunday. Ko'zning orbitalida ikki tarafida yog'lar mavjud, ko'zni yog'lar bilan o'rab turadi. Bu amortizatsiya vazifasini bajaradi ko'zimizda. Hayot davomida zo'riqishlar, stresslar, homiladorlik, semirib ozish, ko'p kitob o'qish natijasida bu yog'larni o'rab turuvchi xaltachalarni chiqib ketib, ko'zga og'irlik bosim keltiradi. Shuning hisobiga ko'zning qovoqlarida grija hosil bo'ladi. Bu grija yog'lardan iborat. Bu operatsiya davomida blefaroplastikaning asosiy maqsadi qovoqlarda grijani olish. Bu grijalar yog'lardan iborat bo'ladi. Shu yog'larning ortiqcha qismini olib tashlanadi va grija o'rni yog'larning qaltachasi bir-biriga yopib, o'sha grija qaytib chiqmaydigan darajagacha olib boriladi. Lekin hayot davomida operatsiyadan keyin grija qayta bo'lmaydimi degan savollar ham keladi. Bu agar siz ko'p stressga tushib, ko'p yig'lasangiz, ko'p kompyuter, ko'p o'zingizga qaramay yursangiz, bu grija paydo bo'ladi. Imin operatsiya qilingan joydan emas, boshqa joydan chiqib kelishi mumkin, chunki yog' qatlami zo'riqish hisobida chiqib kelaveradi. Ko'zdagi qovoqlardagi qon tomirlarining kengayishiga olib keladi ko'p zo'r ko'rsangiz. Buni bu ham operatsiya davomida bartaraf etiladi. O'sha qon tomirlarni kuydirib, kemasiz qilib ketiladi. Keyinchalik yopilganlik operatsiya tugagandan keyin estetika ham qilib ketiladi. O'shani hisobiga ko'zlaringiz, qovoqlaringiz ochilishi va ko'rinishi ancha yaxshilanadi. Oftalmolog, ya'ni ko'z doktoriga borsanglar ham ko'zning bosimi oshib ketishi bor. O'sha grija hisobida ko'zning bosimi oshib ketadi. Oftalmologlarning birinchi aytadigan maslahati qovoqlaringizdagi yog'larni, grijalarni oldirib keling, keyin davolanishni boshlaymiz deydi. Chunki grijalarni oldirganingizdan so'ng ko'zni bosim bo'yicha davolansangiz, sizga ancha foyda beradi, i rezultati ancha yaxshi bo'ladi. Estetika jihatdan gapirsak, tushtiradigan grija hisobiga qovoqlaringiz shishib ketadi. Bu har doim jalba bo'yicha, shikoyatlar bo'yicha aytiladi. Ertalablari ko'zim shishib qoladi. Yo'q, ertalablari abishni holatda ham shishadi. Chunki ko'z yosh bezi ishlaydi, sizda ko'z yosh bezi to'lib turadi, ko'zingiz namlanib turadi uxlagan paytda, o'shaning hisobiga shishib turadi. Bu normal holat. Grijalaringiz hisobiga ko'zingizdagi shishib turganlik yaqqol bilinadi va bu ko'zingizga og'irlik olib keladi. Qovoqlarning masalan yoshligimda boshqacha qovoq edi, hozir boshqacha qovoq, bu osilganlik hisobida bo'ladi. Chunki grija osilgan, grija chiqib qolganligi sababli mishsalaringiz, muskullaringiz prolaps holatga keladi. Ya'ni bu ko'tara olmaydi. Misol uchun qo'lingizga prostatak olib 1 kilo, 2 kiloli narsani qo'lingizga ko'tarib o'tsangiz, bu 5 minut yoki 10 minut ko'tarib turasiz, qo'lingiz charchadi. O'zi abishni 1 kilo, 2 kilo yengilligini narsa, qo'lingizga ko'tarib o'tganingiz bu og'irlik keltirib turadi ma'lum bir vaqtdan so'ng. Qovoqlaringizda tushtirilgan grijani ko'zingiz anchagina ko'tarib yurgan hisoblanadi. Bu sizda adaptatsiya hisobiga sizga bilinmaydi, lekin ko'zlaringiz zo'riqadi. Bu kuni bo'yi yursangiz ko'zlaringiz achishib, tomirlarni kengayib, ko'zimdan yosh chiqib ketadi. Uxlaganimda uyg'onishim qiyin bo'ladi. Shunaqa shikoyatlar bilan kelasiz. Bu sizni uyqingiz to'ymaganligiga yoki uyqudan to'ymaganlikka yoki charchoqdan emas, bu ko'zingizda tushib turadigan og'irlik hisobida bo'ladi. Keyin asosiy sabablardan biri estetika qovoqlarni olishning asosiy ko'rsatkichlaridan biri bu qovoqlaringiz kipriklarga tegib turganligidan hisoblanadi. Kipriklaringizga qovoqlar tegib turibdimi, uje sizda operatsiyaga ko'rsatma bor. Bu yuqori qovoqlarga mos ko'rsatmalari hisoblanadi. Pastki qovoqlarda mos ko'rsatkichlar bu pastki qovoqlarda xaltachaning paydo bo'lishi va ko'zni pastki qovoqlaringizning osilib qolishi bilan kechadi.
Bunda estetika jihatdan sizga umringizga, yoshingizga yosh qo'shib boradi. Va qanaqadir ko'pchilik so'raydi shikoyatlardan yana biri, shikoyatlardan biri patsientlar kelgan paytda kimdir ularga kasalmisan yoki biror bir joyin og'riydimi yoki uyquga to'ymayapsanmi degan savollar bilan ko'pchilik aytadi, ko'pchilik shikoyat qiladi shu narsani bartaraf qilish uchun. Shu narsalar ketadi. Pastki qovoqlarning yana bir tarafi bu buyraklarning hisobida chiqadimi degan savollar keladi. Ha, buyraklarning qanaqadir patologiya, qanaqadir kasallik bilan buyraklaringizda biror bir holat bo'lgan bo'lsa, bu pastki qovoqlar chiqadi, to'g'ri. O'shaning uchun buyraklarni davolagandan so'ng pastki qovoqlarni qilgan juda ham ma'qul bo'ladi, chunki natija juda ham zo'r ko'rinadi va qaytib chiqmaslik ehtimolligi ko'proq bo'ladi. Yuqori qovoqlarda yana bir operatsiya turi bor, bu Singapuri. Blefaroplastikadan tashqari Singapuri qilinadi. Ya'ni blefaroplastika sizda ortiqcha teri, ortiqcha muskullaringiz va grejalaringiz olingandan keyin Singapuri amaliyoti. Bu ayrimlarda, hammada emas, ayrimlarda hisoblanadi. Bu aziyatsiya ko'zni yevropeyski ko'zga keltirish hisoblanadi. Ya'ni ko'zdagi burmalarni hosil qilish, ko'zdagi skatkalarni hosil qilish bilan kechadi. Bunda blefaroplastika tugagandan qilib bo'lingandan so'ng ko'zingizga ichida sun'iy skatka qilinadi. Bu sun'iy skatka sizning hayot davomingizda butun umr saqlanadi. Ko'zingiz skatkali bo'lib chiroyli ko'rinishga keladi. Hozirgi kunda blefaroplastikani operatsiyadan tashqari, operatsiyasiz, ya'ni nitivaya blefaroplastika degan chiqqan, u ancha yil o'zi ancha deyarli pashti 50 yillar bo'lib qoldi Yevropalarda uje o'tkazib ketganiga bu narsani. Oldinlar avvallari qilishgan, hozir endi O'rta Osiyoda ko'p qilinadi. O'zbekistonda ayniqsa juda ham ko'p qilinadigan kosmetologlar nitivaya blefaroplastika qilinadi. To'g'ri, uni foydasi bor, bu vaqtinchalik narsa. Sizni ko'zingizda, qovoqlaringizdagi skatkani, burmalarni vaqtinchalik hosil qilib turadi. 2-3 oydan keyin yana tushib qoladi. Keyin yana borib qildirasiz, yana tushib qoladi. Xuddi shu narsa. Bu ipni, so'rilmaydigan ipni muskulni ichiga, mushaklarni ichiga tiqiladi, qovoqlaringiz ichiga. Bu to'g'ri, foydasi bo'ladi 2-3 oy, no zarari ko'proq bo'ladi. Chunki bu so'rilmaydigan ip bo'lganligi uchun organizmimizga turgan hisobida immunitetingiz qachonki tushib ketsa yoki biror bir holat yuzaga kelsa, bu sizga organizmimizda attrajeniya hisobida o'sha qovoqlaringizda turgan ipni o'rniga yiringlash hosil bo'lishi mumkin. Bu albatta juda xavfli narsa hisoblanadi, chunki hayot davomida ko'p operatsiyalarni qayta kosmetologlarni qilgan, shu ipni nitivaya blefaroplastikadan keyin qayta operatsiyasini ko'plab qilganman. O'shaning uchun ularning aslajeniyasini ko'rib ko'pchilikka maslahat bermayman. To'g'ri, ko'pchilik puliga uchib ularga borib qildiradi, no keyinchalik yana operatsiya narxini dizayni 2 barobar, 3 barobar ko'p qilib, summa to'laganlik to'lab, o'sha aslajeniyani bartaraf qilishadi. O'shaning uchun bu protsedurani maslahat bermayman. Bu protsedura vaqtinchalik uchun yaxshi, no sizning organizmingiz uchun bu yomon holatlarga, aslajeniyaga, yomon holatlarga va yomon asoratlarga olib kelishi mumkin. Sizga qanaqa operatsiya turi kerakligini konsultatsiya paytida aytiladi. Konsultatsiyaga kelsangiz, sizning shikoyatlaringiz to'liq eshitiladi. Eshitaman va qanaqa operatsiya kerakligini, qaysi payt qilinish kerakligini va operatsiya albatta analizlardan so'ng olinadi. Analizlaringiz yaxshi chiqqan holdagina operatsiya kuni belgilanadi. Operatsiya davomiyligi 40 minut. Operatsiyadan keyin bemalol ozroq 1 soat yotib, o'zingizga ketasiz. O'zingizda operatsiya kuni yotasiz, faqat yotib uxlab shunaqa. Operatsiyaning o'zini reabilitatsiya davri bor va o'sha reabilitatsiya davrida kerakli bo'ladigan davolanishni to'liq vaqtida qilsangiz, sizda reabilitatsiya qiyinchiliksiz va og'riqlarsiz o'tadi. Bugungi mavzuimiz blefaroplastika haqida bo'ldi. Bu yuqori qovoq va past qovoqlarning grejalari va operatsiya haqida qisqacha ma'lumotlarni aytib ketdim. O'zingizga kerakli ma'lumotlarni olgan bo'lsangiz, men juda ham xursand bo'laman. Agar qo'shimcha ma'lumotlar kerak bo'lsa, bemalol yozishingizlar mumkin. Telegram, WhatsApp, Instagram, Facebook orqali bemalol yozishingizlar mumkin. YouTube'larda videolarimiz qo'yib boriladi. Konsultatsiya bepul, konsultatsiyaga bemalol yozishingizlar mumkin pastdagi keltirilgan nomerlarda. Asosiysi eslab qolinglar, qarilik protsessini to'xtatib bo'lmaydi, no sekinlashtirsa bo'ladi. Hozirgi vaqtda menga operatsiyaga bemorlar, patsientlarim kelish kerak edi. Uzr, sal vaqtim kamroq edi. Keyingi ko'rsatuvga ko'rishguncha, xayr, barchaga rahmat.